o'zbekistonda ham shunday ishlab chiqarilgan filmlar bor masalan bitta filmni oshkora aş, ayta olaman o'yin degan bir film bor qo'qonda bo'lgan bir voqeani ishlangan bir qimorvozni rosa qimor o'ynab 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 oxiri ah, yutqizib qo'yadi tog'asi ataylab uyushtiradida shuni qimorda tavba qilishligi uchun qaytarishligi uchun o'limga mahkum qilib yuboradi borib shuni so'yayotgan paytda hushidan ketib qoladi keyin qarasa asini uyushtirgan bo'ladi shuna qimordan qaytaradi mana bunga o'xshagan film ishlasin foydali bo'lsin xalqimizga qimordan qaytishni yo'llarini o'rgatsin qimorvozlikni o'rgatmasin yana bitta film bor ustozimiz shayx hazratlarini maslahatlari bilan ishlangan arosat degan film missionerlarning da'vatlariga tushib iymonini sotgan er xotin xoru zor bo'lib o'lgan jasadini ko'molmasdan qabrsonga olib borsa qabul qilmasdan tog' toshga olib borib ko'mganda bo'rilar kelib jasadini yeb ketganligi to'g'risida film ishlangan o'zbekistonimiz shunaqa filmlarni ishlamaydimi mana shunaqa filmlarni ishlab namoyish qilsin yoki chet elni bir filmi risolat degan filmni hammalaring yaxshi bilasizlar ko'rgansizlar ana shu filmda azizlar vaxshiy degan bir inson bo'ladi qora tanli inson kimsan ollohning sheri payg'ambarimiz amakilari hazrati hamzani qotili shu filmni olmoqchi bo'lgan rejissyor borib mehmonxonada turganida vahshiyni roliga bir insonni izlaydi o'sha mehmonxonada elektrlik qilib yurgan bir odam shunga ma'qul kelib qoladida sen shu vahshiyni rolini o'ynab berasan deydiu rozi bo'ladi o'ynaganda qoyillatib o'ynab qo'yadi shu darajada o'ynaydiki hamma haqiqiy deb biladi keyin onasi hamma haligi filmni ko'radi onasi ko'radi o'g'ilidan nafratlanib o'g'lini uydan haydab yuboradi sen badbaxt deydi men oq sut berib emizirib katta qilgan bolam hamzani o'ldirdingmi deydi yo'qolbekda uydan haydab yuboradi bola shu darajada yalinadi yolvoradi iltimos onajon deb oyog'iga yiqiladi ona qabul qilmaydi oxiri o'rtaga dindorlar tushadi ahli ilmlar kerad onaizorga tushuntiradi voy onaxon bu rol o'ynadi xolos bu bu aslida vaxshiy emas hamzani o'ldirgan vahshiy bundan bir necha yuz bir necha asr avval o'lib ketgan u odam o'g'lingiz shuni siymosini yaratib berdi xolos odamlar o'sha vaxshiyni naqadar shunaqa inson ekanligini bilishi uchun rol yaratdi xolos o'g'lingiz aslida vaxshiy emas deb zo'rg'a tushuntirganlaridan keyin ona o'g'lini kechirdi qani shunaqa onalar